omadli ukam, bari jentralarni yangisini ko'rsatyapsiz. Sal bunday o'rta holatdagi narxi yaxshiroqlarini ham ko'rsating deganlarga. Mana akalar, 2015-yil Maybach diskalari bilan. Bu akki kraskasi qanaqa buni? Kraskalari toza. Bu tonirovkalari bilan ruxsatlari qanaqa? Ruxsati tugab qoldi, xudo xolasa. Bir oy bor ekan, mana akalar. Akalar, aytaman sizlarga, antikvar mashinalardan taqdim etaman deb. Navbatdagi avtomobilni ko'ringlar. Bo'ldi, yapiyo. 2010-yil qadrdonlar, Lacetti Gentra qilingan varianti, 1.8 motor. Mana akalar, faqat o'zi bitta bo'libdi-da, bo'lmasa mana 2011 kalinkasida ham akalar, kraskasi yo'q deyilyapti. Navbatdagi Lacetti'ni ko'ringlar, jigarlar, bo'lmasa mana. Sof savdo internet magazinidamiz. Semir turish uchun Jenshin mahsuloti, Samyun Van va Jenshin mahsulotini xarid qilasiz va bir oyda 7-10 kg-gacha tabiiy holatda vest olishingiz mumkin. Minoxidil mahsuloti apparatlar bilan birgalikda xarid qilsangiz, 2 oyda soqolingiz 0 dan 50-60% gacha chiqarib beradi. Meda qurtidan 100% xalos bo'laman degan insonlar uchun Misrda ishlab chiqarilgan Bendax mahsulotlari xassatini davolab va jinsiy zaiflikdan ozod bo'lish uchun asalni pastalari bor. Semizlikdan qiynaladigan insonlar uchun Chorni Pantera, turli xildagi husnbuzar, yuzdagi ugri, ajin, sepkillarni ketkizish uchun, bo'y o'stirish uchun Izomax mahsuloti bu sizga eng effektiv mahsulotlardan biridir. Hurmatli ukam, bari jentralarni yangisini ko'rsatyapsiz. Sal bunday o'rta holatdagi narxi yaxshiroqlarini ham ko'rsating deganlarga. Mana akalar, 2015-yil Maybach diskalari bilan. Bu akki kraskasi qanaqa buni? Kraskalari toza. Mana akalar oldida amerikanka faralari bilan va avtomobilimiz deganlar yevro variant bo'lyapti. Xo'p, mana ikkita mayzeri bor. Undan tashqari tayyor propan, konditsioner va yangi akkumulyatorlar bilan. Aka, mashinaning motor xadovi qanaqa? Aga, mana qog'ozi asli yevro variantga chiqqanini tasdiqlaydigan qog'oz bo'ladi. Shunisiga ham e'tibor berib qo'yasizlar. Xo'p, shundan tashqari 4 ta Falcon Premium yumshoq balonlari. Xo'p, bu tonirovka bitovmi bu? Ruxsat qanaqa? Ha, xayriyat. Mana akalar, endi avtomobilni sallovlarini ko'ringlar. Polni mana bu yerlari akalar, aqua print bo'lgan, Mers rul, Mers deflektorlari, soatlari bilan monitor. Bay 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 bay. I mashina akalar yevralik uchun avtomat korobka, undan tashqari start stop knopkalari bilan. Ey, yashang. Malades agit, salloni ham chiroyli ekan mashinani. Xo'p, polik rezinka probegi qancha buni? 3000 bo'ladi. Mo'siga e'tibor berib qo'yasizlar. Baka o'ylar akalar, bukiladigan sistemada. Chunki yevro variantda o'shunaqa chiqqan asosan. Abagrefi yo'qmi? Abagrefi yo'q, lekin yevrolik uchun tevada luki yo'q-u, ammo avtomat korobka. Oldida amerikanka, orqada optra stoflari bor. Xo'p, i mashina 48 tallik propanlari bilan. Xo'p. Kraskasini toza dedingiz. Motor xadovidish yo'q ekan. 2015, 43000 yurgan. Narxchi? 9200 dollar kami bor. Aka, hozir narxlar ancha tushib ketdi deyapti. Bir yopishtirib bering endi. Minarmoq odam, minib olsin. Sotmaganingiz bo'lmadimi? Kecha Farg'ona bozorida 8600 ga berdim. 86 naqqa bermoqdingiz. Bermadim. Bermaysizmi? Endi kelsa beramiz, ha. Xo'p. Bank qilib ham beraveramiz. Telefon nomeringiz? 99236-0400. Raqamlarga aloqaga chiqinglar, jigarlar. Kecha so'raganlar biz ko'rmadik. Naq pul bo'lsa keling, qayerdan mashinasi bu? Farg'onaning Quvoniki ekan akalar. Ko'rish kelishilgan joyda ko'rishib, qolganini mashinaning ustida gaplashinglar. Hop, yevro variant avtomat korobka oldida akalar, gerbli labi o'ylari bilan. Qiziqqanlar jo'natib, bitta-bitta like bosib qo'yasizlar, mana. Hammas, xo'p, Gentra jihozlariga akalar, davom etaveramiz. 2022 49000 yurgan mexanika. Hop, gazi bormi? Gazi ham yo'q hali mashinaning. Mana akalar, avtomobilni motorlarini, sostenasini ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p, bu tarafda akalar konditsioner, i mashina hali benzinda. Ana, 22 ga 23mi? 22 ga 23. 22-yil 30-chi dekabr. 30-chi dekabr kuni gap yo'q. Xo'sh, va avtomobilimizda 4 ta, xo'p, Kunho Solus yumshoq balon sostenalari o'rta holatda qo'yilgandan beri yurgani shekli. Undan tashqari akalar, bu mexanika variant, mana sostenasini ko'rishingiz mumkin, apshkalarini. Sidinalari ham holatlari yaxshi, abagrefi bor, zavodskiy magnitofoni, lekin mashina akalar bu ABS-siz chiqqan variantidan ekan. Xo'p, yurganini aytib o'tdim. Orqani bitta bossak, ash oldi kirilo, bittasi akalar zavodskiy radnoyga alishgan ekan, lekin qolgan joyi toza ekan. Mana ortidan, yonidan ko'rinishi. 2023 ga
2022-23 zapaskalar tushmagan. 49 ming yurgan. İ maşını hali benzinde, 4 yumuşak balon koyulgen. İ aldı la boylara, kele spiralini, kızıydıgan variantıdan. O eke narkını kaç soru yapsız? 11 bin soru yapsız. 11 bin dolar kemi bor? Azgın şu birer. Azgın şu birer. Fakat nakit mi? Ya bank, barter, variant. Kili şuramız. Bank mı, barter mi, kili şuramız. Kili şuramız. 49 bin yurgan. 49 bin yurgan. Hop, telefon numarası. 99'lik. Aha. 040. Hop. 0284. Raqamni aloqaga chiqinglar. Iq qolgan batafsil ma'lumotni o'zi bilan gaplashganingiz yaxshi ekanlarni o'shanda boshqacha bo'ladi. Mana akalar. Akalar, aytaman sizlarga antikvar mashinalardan taqdim etaman deb. Navbatdagi avtomobilni ko'ringlar. Bo'ldi, yapyo. 2010-yil qadrdonlar Lacetti Gentra qilingan varianti, 1.8 motor. Mana akalar, sostena. Hattoki Gentraga 100% o'ziga o'zi kelsin deb, ko'rasizmi, katta bakovigador qo'yib qo'ygan akalar. Ancha-muncha avtobus qo'yalmaydi, chunki bakovi Gentraniki, Malibu'niki bilan pasti bir xil, kerak bo'lsa undan qimmat ham tursa kerak. Avtomobillar 1.8 motor, ABS bu tarafta, konditsioner, metanigador sunovka bo'lgan. Ana. Bu aka, motor hada qanaqa? Ana akalar, 4 ta zavodskiy diska balon. Motor hada qanaqa? Traska nech foiz? Xolosmi? Yurganichi? 416 ming. 416 ming yurgan kraskasi akalar. Xo'p, jentra qilingan hisobi xolos deyapti. Endi jigarlar aqinib kelib, ko'rib, tekshirtirib olaverasizlar. Zavodskiy rul, xo'p, magnitofon, sidinalarda chexol, mana salonlarning holatlari. Yaxshi. Sidina rul akalar ligirovka bo'ladi. Poli bo'lmagan, 3D yangi tashlangan 2010 ushbu Lacetti avtomobilimiz. Va mana ortidan ko'rinishi oldida o'p turasi bor ekan. Orqaga ya amerikanki. Hoy. Os qoldi xolos, hop bo'la. Akalar, avtomobilda 100 talik temir metan zapaskalari mana diskalari bilan qardonlar. Hoy, yashang. Mana bir gap aytaymi? Ras, agar narxini arzonroq qilib bersa, mashin mashina olim mingga yetmaydi. 1.8 motor ekan. Dokumental nima bo'lgan endi? Ba'zi o'zi aslida Gentra ham Lacetti deb yozilgan, Lacetti ham Gentra deb yozilgan. Aka sizdan masa bu? Va boyaki narxini qancha so'rayapsiz? 7000 so'rayapman. 7000 dollar kami bor, ha? Xo'p, faqat naqd pulmi yo variant barter bank? Liboy bo'laveradi. Liboy bo'laveradi. Variantdan beraverasiz. Variantdan tashqari. Ha, variantdan tashqari gap yo'q. Bank va barter kelsan. Va sotmaganingiz chi sir bo'lmasa? 6.5. 6500 naqdga. Xo'p, telefon nomerchi? 93. 93-lik. 097. 91. 64. O'sha raqamlarga aloqa chiqinglar. Akalar, u 6.5 qilganlar, biz ko'rmadik. Balkim nasiya savdo so'ragandir, balkim bankka so'ragandir. Endi 7000 dollar kam bor deya. Keling, ko'ring, balkim sizga undan ham tushib berar. Endi aqsiz savdoingizga bog'liq. Lekin akalar, Lacetti olganda tayyor jentra qilingan, minsiz ham, menimcha yaxshiroq bo'ladi. Yaxshi, Nexus so'raganlarga, bu avtomatmi? Necha yili? 2020. Mana akalar, Nexus so'ragan akalarimizga 2020-yil ekan va avtomobilimizda 4 ta zavodskiy avio diski, yumshoq balon holatlari ham ideal holatda bu. Bu tonirovkalari bilan ruxsatlari qanaqa? Ruxsati tugab qoldi, xudo xolasa 1 oy bor ekan. Mana akalar, agar kelishib bo'lsangiz, balkim cho'zdirib bo'larmiz, a, plus minusiga. Xo'sh, shundan tashqari metan stanovka qilingan. Metan mi, aka, propanmi? Metan, a? Xo'p, akalar, bakovlarimiz bukiladi. Yurgani qancha buni? 101 ming yurgan, 2020 kraskasi toza. Xo'p, i 4 ta yumshoq balon va ushbu avtomobilimiz mana ortidan ko'rinishi. Nexus so'raganlarga jo'natib berasizlar, akalar. Mana, oho. Temir metani va zapaskalari, diskalari bilan mana. Xo'p. Aka, dokumentga davrinis berilaveram. O'tkizib olaman, aka. O'tkizib olaman, bankga beraman. O'tkizib olinadi, i bankning imkoniyatlari bor. Narxini qancha so'rayapsiz? 10000. 10000 dollar kami bor. Ajinemda kelishtirib beraman. Ozroqmi, aka? Xo'p, endi o'rtoqlar ichim akaniga sotmagan, naqd pul bo'lsa keling, ko'ring. Lider yetmay qolganini bank qilib beraman deya. Barter ham bormi? Barter ham bor. Barter ham bor. Bo'laveradi. Xo'p, telefon nomeri. 90-li 309 0330 raqamlariga aloqaga chiqinglar va qolganini o'zlaring kelishaverasizlar. Balkim akalar jab bo'lmaydigan joyiga tonirovkaga limitini berar, ha. Mana. Nexus so'raganlarga akalar, davom etaveramiz. Endi navbatdagi mexanikasini ko'ringlar. Xo'p, bu 2019 ekan. Kraskasini qana deysiz, aka? Kraskalari toza. Yaxshi. Xo'p, avtomobil akalar, ikkinchi mayzer, gaz, ABS, konditsioner. Aka, konditsionerlar ishlayaptimi?
Xo'sh, yangi akkumulyatorlar bilan turibdi. Avtomobilda 4 ta yumshoq balon, sostenasini o'rta holatda desak, bo'lavursa kerak va sallolarga keladigan bo'lsa, mana akalar. Xo'p, sidinalarimiz akalar o'zining holatida poligon bo'lmagan, hattoki zavodskiy bulutli magnitofoni, torpedasining holati 2019-yil. Aka yurgani qancha edi? 113 000 yurgan 2019 mexanika, tayyor metani bilan va avtomobilni dahonasi. Nima desam, yo'qdi, yopqichlari ham bor ekan. Zapaskalarni bitta ko'rib qo'yamiz menni. Qani? Mana akalar. Zapaskalari ham, holatlari hali yangi ekan, gullari bilan turibdi mana akalar, ko'rishlaringiz mumkin, tushmagan ekan. Xo'p, narxini qancha so'rayapsiz aka buni? 8600 dollar kami bor. 2019. Xo'p, kraskalari toza, mexanika, metani bilan. Faqat naqd pulmi yo variant barter bank? Kelishaveramiz aka. Xo'p, telefon nomeringiz? 93-lik. 484. 88800. Aka, bozoringizni bersin, o'sha raqamlarga aloqalashib qilinglar va qolgan batafsil ma'lumotni o'z bilan kelishaverasizlar. Mana mexanika so'raganlarga yuborib qo'yasizlar. Qa so'zi bitta bo'libdi-da, bo'lmasa mana 2011 kalinkasida ham akalar, kraskasi yo'q deyilyapti. Navbatdagi Lacetti'ni ko'ringlar jigarlar, bo'lmasa mana. Xo'p, lekin Lacetti ishqovozlari boshqa. Aka, qancha yurdi bu? Bay 198000 yurgan. 2011 bu tomonda abes konditsioner metan stanovka bo'lgan. Yaxshi, yangi akkumulyator pultlari bilan gap yo'q. Mana biz ventilyatorlar akalar, 2 tali radiatorida. Undan tashqari 4 tali avio diskka yumshoq balon. Xo'p. Va avtomobilda sallolarni taqdim etadigan bo'lsam, mana akalar ko'rishlaringiz mumkin. Malibu rul, devada video registrator, pioner magnitofon, tablolar akalar qoraytirilgan, i Magic Art 900 menimcha 6 bo'lsa kerak-da. Mana. Poli bo'lmagan tak. Hop, kovrilar tashlanibdi. Shunkasi ham bor ekan, eshiklarida yengil. Mana ortidan ko'rinishi. Aka, kraskalarni toza dedingiz-a? Kraska toza. Optra. Optra stoflari bilan 100 talik temir metan zapaskalarini akalar, sostenasini qarang buni. Hop. Aka, narxini qancha so'rayapsiz? 8500 dollar ozgina kam bor. Faqat naqd pulmi? Naqd pulmi. Naqd pulga kelishamiz. Barter ham bor. Barter bo'laveradi. 100 qancha ming yurgan edi? 98000. 198000 yurgan 2011. Ash kalinkalari ham toza deyilyapti. 4 yumshoq bo'lib, metan ichida o'ziga yarasha navrotlarmi, 4 teshigi ham shunki. Shunki. Xo'p, faqat naqd pul i barter bor. Telefon nomeringiz? 91-lik. 025-0201-0101 raqamiga aloqa qilsalar, akamizda ne to'lka bitta Lacetti, Nexi 3 Cobalt'lari ham bor. Gap yo'q. Xo'p, qandolar, Nexi ishqovozlariga jigarlar 99-yildan ekan. Gap yo'q, aka, o'tiring, sig'ayapsiz, mana desnek. Xo'p, Nexia bir so'ragan akalarimizga. Xo'p, avtomobilni qaranglar akalar. Dog'lasa qanchadan? Jigarlar 3000 dollardan o'tib beriladi deyilyapti. Ushbu Nexia avtomobilimizni bitta orqasidan ko'rib o'tib ketay-a. Bunday qilib, bunday qilsam. Xo'p, polilari, sidinada chexollari va ushbu Nexia avtomobilimiz mana ortidan ham ko'rinish akalar. Xo'p. Mana akalar. Gaz baloni temir, kapron emas, zapaskalari, diskalari bilan turibdi. Xo'p, orqada akalar. Motorlarga dur qilindi. Orqada kolonkalari bor va avtomobilimizning motori ham akalar, sonstr ham bor. Hamma bob, hamma yoqadigan variantlardan. Gidravlika rul, gazlarni aytib o'tdim metanligini. Motorlarni qilib qo'ydi dedingiz aka, hadovlari qanaqa? Hadovlari yaxshi. Hadovlari yaxshi. Narxini 3000 dollar kami bor. Kami. Faqat naqdmi? Naqd, bank bo'yiga o'ynaveradi. Bank so'radimi? Bank pul bersa bo'ldi. 1-1.5 ming atrofida puli bo'lsa yetib qolar. Aqa bankka. Ha, chiqib qoladi, xudo xolasa. Xo'p. Telefon nomeringiz? 99-lik. 537-57-00 raqamlariga aloqa chiqasizlar. 99-yil, 3000 dollar kam bor, motorlarga durib qo'yilgan, i gaz baloni ham temir.